Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Hozir men sizlarga internetda pul ishlasa bo'ladimi yoki yo'qmi, shu haqda o'zim bilgan ma'lumotlarimni aytib bermoqchiman. Qisqacha va londa qilib aytib bermoqchiman. Internetda pul ishlasa bo'ladi. Minimal darajadan hech narsani bilmasdan turib pul ishlash yo'llari bor. Yoki bir narsani bilib turib, maksimal darajada, juda ham katta объёмда pul ishlab topish ilojisi bor. Buning uchun nima qilish kerak? Birinchi, sizlarga minimallardan tushuntirib beradigan bo'lsam, minimallari faqat bu marketing, reklama ko'rish, reklama tarqatish, reklama, faqat reklama. Bu saytlar bor, masalan, shu narsa saytlar bor, Globus degan sayt bor, yana Webcoin degan sayt bor, Bitcoin, shunaqa marketing bo'yicha ishlaydigan, yo, Bitcoin u valyuta bo'yicha ishlaydigan, adashib ketdim. Webcoin degan sayt bor, reklama, faqat siz unga akkauntingiz, Odnoklassnik, VKontakte, Facebook, qaysi saytda akkauntingiz bo'lsa, shuni registratsiya qilasiz, kirasiz, bo'ldi. Avtomatikki bitta bosib qo'yasiz, zapis qilasiz. Pul ishlab ketaveradi, siz unga umuman ahamiyat bermaysiz, qarochi. Boshqa Globus degan sayt bor, uni menga registratsiya bo'lganingizdan keyin bo'ldi, registratsiya qilasiz, bo'ldi. Telefoningizni o'chirib yondirganingizda yoki boshqa payt shunday qaraganingizda reklama paydo bo'lgan bo'ladi ekraningizda, shu reklama ko'rganingizga pul tushadi. Yana shunga o'xshagan programmalar Play Marketda juda ham ko'p. Masalan, Zarobotka deb yozsangiz, hammasi chiqadi. Yana turlari bor. Minimal darajadagisini aytib bermoqchiman hozir men sizlarga. Faqat hozir hech narsani bilmasdan turib internetda pul ishlab boyib ketaman deb o'ylamang. Agar internetda normalni pul ishlab topaman desangiz, avval bir narsani o'rganingda, keyin undan keyin harakat qilib pul ishlasangiz bo'ladi. Yandex orqali pul ishlasa bo'ladi. Toloka degan sayt bor. Yandex o'zining programmasi, ko'proq sartirovka qilish, reklama ko'rish, reklamalarni, videolarni sartirovka qilish yoki kartadan, Yandex kartadan siz xohlagan, masalan, qaysi shaharda joylashgan bo'lsa, shu shahar haqida ma'lumot yuklashingiz kerak, rasmiy yo'llab yuklaysiz, rasmiy yo'llab yuklaysiz. U 5-10 sent, 15 sent har bitta berilgan vazifa uchun shunaqa qo'shimcha daromad hisobida ishlasangiz bo'ladi. Ikkinchi bu ham marketing, bu ham tipa marketing, bu Florence kategoriyasiga kiradi. Yana turlari bor, hozir men sizga aytaman. Ikkinchi yo'li Florence. Agar siz dizaynersiz, Photoshopsiz yoki ana reklama bilan shug'ullanasiz, Workzilla degan sayt bor. Eng eski shu Florence'lar ishlaydigan. Florence degan nima degani? Men sizga shuni tushuntirib bermoqchiman. Ruschasi bu, o'zi asli inglizcha so'zdan kelib chiqqan bo'lib, siz udalyonni uyda o'tirib faqat internet orqali, kompyuter orqali yoki telefon orqali ish bajarasiz. Masalan, sizga zakazchi buyurtma beradi. Masalan, kartaga kirib, Yandex kartaga kirib, shu manzilni topib, yaxshi otsif yozib qoldir, yaxshi kommentariya, yaxshi izoh qoldir. Shu qoldirganing hisobiga men senga 50 rubl yoki 100 rubl to'layman deb vazifa yuklatilgan bo'ladi. Shunga o'xshagan ishlar. Agar siz professionalroq bir ishni qilsangiz, masalan, video montaj qilishni bilsangiz yoki shu marketing qilishni bilsangiz, u yerda juda ham ko'p turlari bor. Masalan, sizda qo'lingizdan nima keladi? Masalan, meni qo'limdan Photoshop keladi, Photoshop. Rasm montaj qilib, shunda yoshligimda o'rgangan narsalarim Photoshopda shunda dizayner, veb dizayner degan narsalar bor, grafiski dizayner. Shunga o'zimga kerakli narsani qabul qilamanda, montaj qilib turib, qaytarib jo'natsam, qabul qilsa, meni kartamga pul tashlaydi yoki shu Workzilla'dan yo boshqa mashhur saytlar bor, shular orqali pul ishlashim mumkin. U pul ishlash uchun avval siz bitta narsani mukammal bilib olishingiz kerak. Agar bilmasangiz, u sizni qabul qilmaydi. Shunga o'xshagan, masalan, logotip yasashingiz mumkin yoki bir logotip degani menda masalan Nike'da shunday belgisi bor-ku, Adidas'da shunga o'xshagan logotiplar yangi ochilayotgan firmalarga. Xo'p, uchinchisi bu shu Buyan Florence degan desa ham bo'ladi, marketing. Aslida internetda marketing orqali pul ishlash yo'llari juda ham ko'p. Marketing degani masalan siz o'zingiz ko'p ko'rgansiz,
Одноклассникта yoki boshqa joylarda shunday o'tib ketyapsiz, yo Instagramda reklama turgan bo'ladi. Bu reklama qayerdan kelgan bo'ladi? Shuni bilasizmi? Shuni jo'natadigan odamlar bor. Shular shu reklamani jo'natganiga yaxshigina pul ishlashadi. U reklama beruvchi bor, reklamani beradi. Siz o'sha reklamasini tarqatib yuborishingiz kerak. Sotsiyet, ijtimoiy tarmoqlarga, hammasiga. Shu marketing, Yandex Direct degani bor, Google'da AdSense degani bor. Shu ikkita programma orqali yoki target. Masalan, Instagram'da o'zida target degan narsa bor. Hamma saytlarda o'ziniki bor, men hozir videoni qisqaroq qilish uchun batafsil ma'lumot bermoqchi emasman. Shu agar oson yo'l bilan pul ishlayman desiz, yana bitta yo'li bor. Masalan, hech narsani bilmaysiz, faqat translyatsiya degan narsa bor. Efir, onlayn efir, jonli efir. Одноклассникида yoki gruppalarda hammasida bekordan bekorga chiqib olib, video live'da, TikTok'da shu video qo'yayotganlar bekordan bekorga chiqib video qo'ymaydi. Ular ham pul ishlash maqsadi borki, shuning uchun video qo'yishadi hammasi. Podpischiga qilsa Instagramda boshqa joylarda siz o'zingizga yarasha bir odamlarga foydali bo'lgan narsa ishlab chiqaring yoki shunaqa video oling, shunaqa rasm qo'ying. Sizga podpischi yig'atda, siz keyin reklama olishni boshlaysiz. Keyin shu reklamani tarqatasiz. Yaroqchi reklama beruvchi odam sizga aytadi, shunaqa mahsulotim bor, shuni reklama qilib berishing kerak. Men O'zbekistonda emas, shu Rossiyadagi o'zbek blogerlar, butun dunyodagi o'zbek blogerlar bor. Ko'proq ular nimani reklama qilishadi? Soqol oladigan, soqol o'stiradigan narsani reklama qilishadi, avtobuslar reklama qilishadi. Ularning reklamasi arzon. Endi arzon deganim unaqa arzon emas, prosta Rossiya territoriyasi bo'yicha masalan uncha ko'p pul topolmaysiz reklama hisobidan. YouTube o'zi to'laydigan pul, u boshqa. YouTube o'zi to'laydigan pul yaxshi pul to'laydi. U prямо reklama bergandan ko'ra, masalan, sizga bitta odam kelib turib, meni reklama qilib ber desa, reklama qilib berishingiz mumkin. Xullas, ozgina pul beradi bir marta. Siz ham uni bitta videoga qo'yib berasiz. Bitta videoda chiqib gapirib berasiz. Shu Video Life haqida aytmoqchiman, asnoviy. Video Life degani shunaqa platforma ekan, qarochi, Xitoydagilar ishlab chiqargan Video Life'da, TikTok'da Xitoyda ishsizlarni sonini nisbatiga ko'pligiga qarab turib, shunaqa odamlar o'z programma ishlab chiqarishgan, uyda o'tirib pul topish. Uyda o'tirib qanaqa pul topsa bo'ladi. Ertalabdan kechga, masalan, shu bir kunda Video Life'ga kirsa sizga zadaniya beradi. Shunaqa zadaniyani bajarsangiz, masalan, bir kunda 2 soat efir qilasan, yoki 3 soat efir qilasan, efiringiz qizigan sari sizga almazlar tashlaydi, almazlarni pulga almashtirib olasiz. Masalan, bir oyda $500-600 topsa bo'ladi Video Life'da. TikTok'da ham, masalan, TikTok'da siz avval birinchi obunachi to'playsiz, keyin like'lar to'playsiz, xullas like to'plagandan keyin sizga TikTok'dan u sizga cashback beradi. Cashback degani, masalan, bironta bir magazinga kirsangiz, do'konga kirsangiz, skidka bilan, chegirma bilan u bu narsa sotib olishingiz mumkin. Keyin naqd pul ishlamoqchi bo'lsangiz, biroq reklama beradi sizga, aniq avval siz mashhur masalan obunachi yig'ganingizdan keyin aniq reklama beradi. Reklama berganingizdan keyin, reklamani olganingizdan keyin aniq odam sizga pul beradi. Siz o'zingizga o'zingiz narx qo'yasiz. Paloncha so'mga reklama qilaman, paloncha so'mga mashincha daqiqa reklama qilib berishim mumkin. Keyin yana bitta yo'li bor, shu birinchi alashib ketdim, Bitcoin. Bitcoinda endi tushunish qiyin, ozgina muammolari bor. Shunga o'xshagan valyuta bozori, investitsiya bozori, shunaqa bozorlar juda ham ko'p. Endi biz har tomonlama olib qarasak, bizga ozgina to'g'ri kelmaydi. Bu narsani tushunishimiz uchun endi nima dedi? Ozgina o'qish kerak, vaqt sarflash kerak. Shu valyuta bozorida ishtirok etishni bilsangiz, ancha millioner emas, milliarder bo'lib ketishingiz ham mumkin. Agar shu narsani o'rgansangiz. Bitcoin emas, u yerda Forex bor, Alpari, shunga o'xshagan platformalar bor. Shu yerga kirib, masalan, neft sotib olishingiz mumkin. U siz sotib olmaysiz, qanchadir qismini, masalan, pulingiz yarashasini
bugun olas, 10 kundan keyin neft ko'tariladi. Neft degani benzin, salarka, yana xullas shunaqa narsa, samolyotlar ham neft uchadi, shu neft mahsulotlaridan. Neftsiz hozir dvijeniya ozgina qiyinroq. Keyin yana bitta yo'llari bor, xullas Forexda valyuta bozori, dollar, yevro shunaqa shunga o'xshagan narsalar. Aksiya bozorlari bor. Masalan, internet orqali Apple dami yoki bir qaysidir Yandex dami bironta firmani aksiya qimmatbaho qog'ozini xarid qilsangiz, masalan, bugun siz 5 ming rublga bitta qimmatbaho qog'ozni sotib oldingizda 10 kundan keyin yo bo'lsa 1 oydan keyin shu masalan Apple mahsulotlariga talab ko'payib ketadi. Sizning qimmatbaho qog'ozingiz, masalan, siz sotib olgan 5 ming rublik narsangiz 15 ming rubl bo'lishi mumkin, 20 ming rubl bo'lishi mumkin. Faqat u emas, shu aksiyador bo'lsangiz, masalan, siz 1% aksiyasini sotib olsangiz, Apple topgan daromaddan shu 1% sizga tushib turadi har doim. Xullas, shunaqa narsalarga qiziqsangiz, masalan, o'rgansangiz bo'ladi. Razrabotchilar bor, uyda o'tirib turib shunday Androidga yo bo'lmasa Applega bitta programma ishlab chiqarish beradi. Shu ishlab chiqarib bergan programmasiga yarasha ancha soqqa olishadi. Endi avval pul internetda bir pul ishlab topish uchun bitta mutaxassislikni yoki bitta sohani mukammal egallagan bo'lishingiz kerak. Agar hech narsani egallamagan bo'lsangiz, hech narsani bilmasangiz, o'rgansangiz bo'ladi. Hamma narsani o'rgansangiz bo'ladi. Hozir nimaga intilib kuchlik, nima qaysi soha bo'yicha yaxshi pul topsa bo'ladi desa, bu faqat marketing. 21-asr talabi. Siz mahsulot ishlab chiqardingiz, uni hech kim sotib olmayapti, demak, uni reklama qilish kerak. Shart va majbur. Masalan, qaynat ochib turib, O'zbekistonda arzimagan narsani tushuntirib bersam, qaynat ochib turib, ozgina bir yo'l chekasida bir kamtuqoy o'tirib olsangiz, o'tgan odam usta deb o'ylashi mumkin, telefoniga pul solish kerak bo'lsa ham. Qaynat degan yozuv bo'lmasa, hech kim sizni qaynat deb o'ylamaydi. Agar bir o'zingiz yarasha tushuncha olgan bo'lsangiz, ushbu videodan o'z xulosa qilib ko'ring. Internetdan izlang, masalan, VideoLife, TikTok, umumiy hamma ijtimoiy tarmoqdan pul ishlasa bo'ladi, faqat reklama hisobiga. Boshqa saytlar ham bor, juda ham ko'p saytlar bor, pul ishlashni yo'llari juda ham ko'p, ayniqsa internetda hozirgi zamonda. Ushbu video rolikdan ozgina o'zgarishi xulosa chiqargan bo'lsangiz, like tugmasini bosasiz. Charchabman shekilli. Xullas, like bosasiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi video roliklarda qanday qilib bir internet magazini ochish haqida, internet magazini ham yaxshi fikr, esimdan chiqib qopti. Men spiska qilib yozmoqchi edim, hozir operativniy video rolik bo'lyapti, qarachi. Shoshilish bo'lib qoldi. Xullas, kanalga obuna bo'ling, yangi video roliklarda ko'rishguncha kutib qolaman. Video rolik yoqqan bo'lsa, klass bosing. Sog' bo'ling.